92 ming dollarga 5 xonali, umumiy maydoni 117 kvadrat metrli xonadonimiz savdoga chiqdi. Bunaqasini hozirgi kunda kunduzi chiroq yoqib topib bo'lmaydigan holatga kelib qolganmiz. Ayni shu xonadonimiz hozirgi kunda juda arzon narx. Agarda ayni shu lokatsiyada shunaqaroq etajda mashaqangi uy manda bundan arzoni ham bor yoki deb bu qimmat deydigan opa ukalarimiz uchun bitta zo'r taklif. Agarda mana shunaqa narsani arzonrog'ini topadigan bo'lsangiz, aloqaga chiqing, mani o'zimni sizga отдельный suyunchi pulim bor. Undan tashqari, ayni shunaqa hamyonbop narxlardagi xonadonlarni o'tkazib yubormasligingiz uchun kanalimizga obuna bo'lib, Telegram kanalimizdagi rosa katta assortimentga ega bo'lgan kanalga ham obuna bo'lishni unutmang. Xullas, xonadonimiz 5 xonadan iborat bo'lib, плюс bonusga лифтовой перегородка, 2 ga 9 balkonlari bilan va ikkita санузел lari bilan sotilmoqda. Manziliga keladigan bo'lsa, Sergeli tumanining eng престижный massivlaridan biri Sergeli 7 da joylashgan bo'lib, shundoq 200 metr narida 3 bekat metrosi va Golden Life hisoblanadi. E'tibor uchun rahmat, siz bilan Uy topidi.